Wikipediani aytishi bo'yicha tarakanlarning 7000 dan ortiq turi mavjud ekan, ё-моё. Bizani uyimizdagi turi esa qo'ng'ir tarakanlar. Tushunarli. Tarakanlarning yashash umri 20-30 hafta. Maksimal uzunligi esa 10-15 mm. Qanotlari bor. Cheksizlik bu so'nggi bekatmas. Lekin uchishni bilishmaydi. Suzishni ham bilishmaydi. Man tekshirib ko'rganman, ishonaveringlar. Agar tarakanni boshini olib tashlasanglar, uni tanasi yana 3-4 hafta yashaydi. A, boshi esa taxminan 1-2 soat. Tag'in bilmadim. Urg'ochi tarakan esa hamma kabi tuxum qo'yadi. Aniqrog'i ootheca, atika, oatika. Xullas, kapsula. Bu kapsulani ichida taxminan 30 ta 40 ta tarakan. Bitta ona tarakan esa o'zini umri davomida, o'qiylikchi, 360 ta tarakan, what?